elektrolitik dissotsiyalanish 7 test 200 ml nitrat kislota eritmasiga 300 ml suv qo'shilganda pH qiymati 2 ga teng bo'lgan eritma olindi dastlabki eritma konsentratsiyasini hisoblang 200 ml ga 300 ml qo'shsam 0.5 besh litr bo'ladi ya'ni 500 ml bo'ladi. pH 2 ga teng degani psh teng ikki degani konsentratsiya un usti minus ikki degani psh uch bo'lsa busa... yigirma yordim ikki pH 3 bo'lsa uni usti minus uch psh to'rt bo'lsa uni usti minus to'rt ya'ni uh, pH bu 10 darajasida minus nechchi ekanligini bildirib turadi minus logarifm qilgan payt darajasidagi son chiqadi pH, demak konsentratsiya 10 usti minus ikki degani 0.5 litrda 10 usti minus ikki demak modda bor degan. 0.5 ko'paytirilgan 10 usti minus ikki ya'ni 0.5 litr bu uni usti minus ikki esa mol taqsim litr demak bu yerdan chiqadi nol butun nol nol mol ya'ni 5 uni usti minus uch mol 5 uni usti minus uch mol dastlabki eritmada ham bo'lgan ya'ni nol ikkida ham bo'lgan agar buni nol ikkiga bo'ladigan bo'lsam bu yerdan chiqadi demak nol butun nol mol tasim litr ya'ni bu degani ikki yarim uni usti minus ikki degani ikki yarim uni usti minus ikki mol tasim litr bu d variant